Uylar, do'konlar, katta yo'llar bo'yi, molxonalar va hokazo obyektlarini nazorat qilish uchun mana kameramizni yangi tipidagisi keldi mana. Internet borgan bo'lsa, Wi-Fi ga ulab qo'ysangiz ham bo'ladi. Internet bormagan bo'lsa, sim karta solib qo'ysangiz ham siz uyingizda yotib bemalol nazorat qilishingiz mumkin. Ikkita kamerali, kechasi ham kunduzi ham olaveradi. Bittasi qatti, ya'ni bir tomonga qaratasiz, tagida esa 360 darajaga aylanib yurib oladi. Bemalol xo'p qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. Sharpaga ham yuraveradi. Kechasi odam harakatiga qarab kameralar surilib olaveradi. Mana juda zo'r mahsulot, tiniqligi ham yaxshi. Ko'cha tomonga hovli uylarga ham qo'ysangiz bo'laveradi. Nazoratga juda zo'r narsa. Bizda bor 9da Telegramdan yozaverasizlar. Dastavkalar ham bor respublika bo'yicha. Eng zo'r tomoni aksiyada sketga ketyapti hozir. Tezlik bilan murojaat qilinglar.